Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Hammanglarni kirib kelayotgan Ramazon hayit bayrami bilan tabriklayman. Bizda endi do'konimizda faqat леса опалубка emas, леса uchun anaqa Xitoydan kelgan заводской fiksatorlar sotuvda bor. Sifati o'tayam zo'r. Narxi bir donasi 2000 so'mdan sotilishi eng kami 1000 donadan sotiladi. Ozroq объем da sotmaymiz. Eng kami 1000 tadan boshlanadi sotilishi. Ko'p akalarimiz mana Qashqadaryodan, Surxondaryodan леса заказ qilishyapti. U yoqlarga yo'l kiralarni qimmat aytayotgani uchun shu yoqdan chiqayotgan akalarimizga леса ni fiksatorlarini, xudo xohlasa, yetkazib beramiz. Ko'proq oladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ekranimga nomerimni qo'yib qo'yaman. O'sha nomerda Telegram, WhatsApp bor. Manzil: Andijon viloyati, Asaka tumani. Xudo xohlasa, katta объем da ham yetkazib beramiz. O'tayam sifatli, chiroyli fiksatorlar. Imkon qadar harakat qilib yetkazib beramiz.